Ota farzandning eng yaqin o'rtog'i. Qatta yuribsan kech bo'lganda otdi? Tuyog'i? Riski kayfiyatni buzdingiz-a, so'kin var edi deysiz-a. Makkalarda juda sekin o'ryapsan, bilib qoldim, yomon kino ko'ryapsan. Ha, paxta tersiz toza teringda. Ha, bo'lmasa kirsovunga pul beringda. E, o'g'rini melisa quvgani, kirsovun kir yuvgani. E, peshonada borini ko'raveraman. Shu yil ham uylanmasangiz nima qilaman? Uraveraman. Dadajon, yangi bozorda bor optim, qo'l tegmagan qiz topdim. Ham men bir buv olib, mani talaysan, sani uylab piysam aniq yotib olib. E, Qalaysan? Shu she'rlar bilan og'rityapsiz dilimni, qatta ko'rgansiz ishlatganimni. Tilimni. Bilaman, otaman. Sani uylash bo'ynimda. A prosta shunchaki hazillashib qo'ydim-da. E, o'g'il to'y, ha bu qo'ylarga nima beryapsiz? Ha, o't. Mana shu videoga negativ yozgan g'irt